soha egalarining hamma narsasidan ham nimadir bilishimiz kerak. Musulmon odam o'zi jurnalistlarga aytiladi. Jurnalist degani kim desa, hamma sohadan biladi, hech bitta sohani bilmaydi o'zi. Ya'ni hamma sohadan nimanidir biladi-yu, lekin hech bitta sohani mukammal o'rganmaydi. O'qituvchi bilan gaplashsa, o'qituvchi haqidagi umumiy xulosasi bor, savolni o'qituvchilik haqida beradi. Doktor bilan gaplashsa, shu, lekin u sohani o'zini mukammal o'qimaydi. Bu jurnalistga atalgan ta'rif. Lekin sizni biz imom bo'lsak, peshvo bo'lsak, ertaga islom ta'limotlarini o'rgatadigan, da'vat qiladigan bo'lsak, albatta bu borada sohani bilishimiz kerak. Har sohani. Har sohani. U hatto musiqa sohalarigacha ham bilishimiz kerak. Chunki muzikantlar sizni eshitayotgan paytida islom ta'limotlari bo'yicha musiqa sohasida siz u bilgan qadar ba'zi narsalarni bilishingiz kerak. Chunki unga misol keltirasiz. Nima? Qanaqa sanatalar bor, kim nima bastalagan, bularni bilsangiz foyda bo'ladi xolos. Aslida fuzuli deydi buni, ya'ni sizga fazilat sifatida berilgan ilm hisoblanadi, lekin sizdagi qobiliyat, Qur'on yodlayotgan odamdagi qobiliyat boshqa har qanday qobiliyatdan ustun turadi. Qur'on, bilasiz, Qur'oni Karim musulmon insonni eng katta quroli, asos dalilimiz. Hamma ilm Qur'onda bor. Shuniki ko'tarib oldingizmi, qolgan narsalar oson bo'ladi. Albatta uni tashab qo'ymaslik kerak. Qur'onni o'zigagina chegaralanib qolmaslik kerak, boshqa sohalarga ham o'rganish kerak. Keyin zamonani o'rganishimiz kerak dedik. Zamonada qayerda yashayapmiz, qandoq yashayapmiz, nima qilsak musulmonlarga foydasi bor, nima qilsak yakka shaxslarga foydasi boru, nima qilsak jamoat uchun foydasi bor. Bularni farqlash kerak. Oddiy inson haq bilan botilni ajrata oladi. Lekin mujtahidlarning farqi nimada desa, qaysi haqroq? Haqlar ham ko'p bo'ladi-da. Bir haqdan ikkinchisi foydaliroq. Qaysinisi zararliroq? Zararni ajratish mumkin, lekin nimasi zararliroq? Buni ilm ahli ajratadi. Bunga johillarning aqli yetmaydi. Shuning uchun ixtilof nimaga kelib chiqadi, bilasizmi? Johil o'zi bilgan o'sha zararni kallasida fosil doiraga joylab olgan bo'ladi. Fosil doira degan tushuncha bor. Bo'ldi, zararmi? Zarar bo'ldi. Siz yo bu emas, mana bu bundan zarar desangiz talashaverasiz siz bilan. Chunki u zararning zararliroq tarafini bilmaydi. Biz ana shuni o'rganishimiz kerak. Bir narsa foydali to'ppa to'g'ri, buni foydali, lekin bu foydalidan ko'ra foydaliroq narsalar bor. Buni tark qilishlik foydaliroq amalga o'tishlikni taqozo qiladi. Mana shu narsalarga e'tibor berishimiz kerak. Demak, umumiy ma'noda ilm, hadis ilmlari bo'lsin, fiqh ilmlari bo'lsin, Qur'on ilmlari bo'lsin, bizni asos birlamchi vazifamiz, buni qoyil qilib qo'yishimiz kerak. Bizdan talab qilingan miqdorda vaqtimizni rejalab, taqsimlab egallashimiz kerak. Undan tashqari shu islom diniga tosh otishi mumkin bo'lgan toifalarni ham yaxshi o'rganishimiz kerak. Ulamolarni ta'riflarini keltirganda, masalan, bitta ulamo haqida gapirsa, olim haqida. Manoqiblarni o'qisangiz, bu olim deydi, o'zidan oldingi ixtiloflarni hammasini yoddan bilardi deydi. Nima degani bu? U faqat haqqi bilmagan, botinni ham o'rganib chiqqan. Botinni botil ekanligini bilish uchun uni o'rganish kerak. Va unga keyin qarshi haqni muqobil qo'ya bilish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nima dedilar? Allohumma arinal haqqo haqqon varzuqna tibaahu varzuqna ijtinabahu undan saqlanishlikni rizqlantiring. Botilni bilmasangiz unga qanaqa kurashasiz? Iloji yo'q. Shuning uchun ulamolarni manoqiblarida bu o'zidan oldingi botil toifalarning hammasini bilardi, ixtiloflarning hammasini bilardi deyiladi. O'sha ma'noda biz bilishimiz kerak. Shunda kengroq fikrlab, mavzuga kengroq darichadan tikilasiz. Boshqalar ko'rmagan narsani ahli ilmlar ko'radi. O'sha ma'lum bir ta'rif bor. Johil odam hech qachon ahli ilmni tushunmaydi. Nimaga u hali ahli ilm bo'lib ko'rmagan? Jaholatda yuribdi. Lekin ilm ahllari johilni biladi kimligini. Chunki bir paytlar johil bo'lgan bo'lsa ham. Uning holatiga tushgan. O'sha ma'noda biz ko'proq kattaroq tomondan tikilishimiz kerak. Bugun endi hozir muammo sifatida biroz xavorijlar haqida gaplashaylik. Xavorijilik
dolzarb mavzu, hozirgi davrda qayta jonlanayotgan mavzu. Tarixda bir ko'tarildi, yo'q bo'ldi, orada bir yana ko'tarilib, yana yo'q bo'ldi. Endi hozir mana bugungi zamonning, davrning ulkan musibatlardan biri islom ummatining nomidan gapirayotgan, o'zini musulmon deb tanishtirayotgan, aytayotgan gaplariga, fikrlariga oyat, hadislardan dalil keltirayotgan ba'zi toifalar islom ummatiga zarardan boshqa narsa keltirishmayapti. Xavorijiylik o'zi nima? Lug'atda chiqib ketganlar degani. Xurujdan olingan. Al-xuruj val xavorij kalimalari bitta ko'kallik, ya'ni bitta mastardan chiqqan. Ular mutlaq ma'noda ahli sunna val jamoadan ajrab chiqqan bo'lsa bo'ldi, xavorij deyla bo'ladi. Uningga shiya ham kiradi. Mutazila ham kiradi. Jahmiylar ham kiradi. Jabriylar ham kim bo'lsa ahli sunnaga muxolif bo'lsa bo'ldi kiradi. Endi xavorijlarning toifalari har xil chiqyapti-yu, ahli sunnadan chiqib ketdi. Shiya boshqa, xavorij boshqa. Mana biz aytayotgan qatliylar, takfiriylar boshqa. Bularni o'rtasida, bularni jamlab turgan bir sifat bormi? Nimaga bularni hammasini bitta xavorij deyilyapti? Desa, ba'zi ulamolar aytganki, jamlab turadigan bitta narsasi bor. Nima desa, sayf deyishgan, qilich, ya'ni qurol ko'taradi ular. Fikriy maydonda bahsga yaramaydi. Kel, o'tir, gaplashaylik, o'rtaga hadis qo'yaylik, oyat qo'yaylik. Ke, hech muammo yo'q. Senga agar qo'rqsang, O'zbekistonga kelishga, Qozog'istonga kel, Qirg'izistonga boraylik. O'tir, aytayotgan gaping bo'yicha kimni kofir deyapsan sen? O'zbek xalqini kofir deyapti, mutlaq. Kofir degandan keyin orqasidan nima kelib chiqadi? Ularni qatl qilish kerak degan gap kelib chiqadi. Moli halol, joni halol degan gap kelib chiqadi. Xavorijiylikning tushunchasida bahs maydonida yo'q ular. Uzoqdan turib, xohlagancha o'zini fikrini gapiraveradi. Fikr aytayotganda ham ularning mezoniga Qur'on oyatlari turmaydi. Ularning mezonida shaxsiy fikrlari turadi. Shaxsiy fikrlarini quvvatlash uchun oyat hadisdan dalil qidirishadi. Xavorijiylikning bitta tushunchasi shu. Shuning uchun bahsga kela olmaydi. Kel, o'tiraylik, bahs qilaylik. Birortasi kela olgani yo'q. Kelganda ahvolni ko'rib turibmiz. Yo'q. Ilmiy saviya yo'q. O'sha ma'noda ularni xavorij deyiladi va ularni bitta chiziqda tortib turgan narsa qilich. O'zlarining fikrlariga, seni fikring xato. Sen keltirayotgan oyat bunga tegishli emas. Bu fikr seni shaxsiy fikring. Islom emas bu, desangiz sen kofirsan deydi. Ya'ni qatlga boshlaydi. Bahsga emas, qatl qilish kerak deydi. Ijtimoiy tarmoqlarda bularni hozirgi kundagi troll profillari ko'p, ko'rib turamiz, bilamiz. Keyin e'tibor bersangiz, oliy ma'lumotli siyosati aqliga hokim bo'lgan odamlar. Aqli salohiyat zaif qolib ketgan. Chunki o'qimagan odamda aqliy salohiyat kuchaymaydi. O'qimagan odam ko'proq kinoga ishqvoz bo'ladi. Kinoni ko'p ko'rgan odam xayolparast bo'ladi. Xayolparastda u kinoni siz kimdir yozib bergan ssenariyni ko'rasiz. Siz ssenariy yoza olmaysiz. Demak, siz matbusiz, tobesiz. Aqliy salohiyatda ssenariyga ergashyapsiz. Ming taxmin qiling, siz aytgan natija bilan xohlasa tugamaydi kino, boshqa qayoqqa bir o'raveradi. To'g'rimi? Demak, siz matbusiz. Aql egalari o'zlari ssenariy yozish kerak. Biz o'zimiz ssenariy yozishimiz kerak axir. Biz o'zimizning fikrimiz, oyat va hadislarni dalil qila oladigan salohiyatimiz bo'lishi kerak. Yo'q, ularda yo'q. Shuning uchun ergashadiganlarga farqi yo'q. Hozir bir kichkina post qo'ydim. O'shani izohining aytay, hozirgi kundagi xavorijiylik suruvi bor. Ya'ni qo'ylari bor, xavorijlik jamoalari bor. Shu jamoalarni oldidagi peshvolardan bittasini otini, ya'ni qo'ylarini yetalab yuradiganning oti nima deyiladi? Taka deyiladi, echki. O'shalarni echkisi bor bitta. Abdulloh Zufar degan. Salohiyati yo'q. Ilmiy ma'noda dalil ma'al farq qiladi har doim. U bir gapni gapirsa, payg'ambar alayhi salatu vasallam shunday deganlar deb o'zini misol qiladi.
boshiga tushgan musibatlarning hammasiga Rasulullohning boshlariga tushgan musibatni misol qiladi. Va unga siz, "Oy, sen xato qilyapsan, mana bu gaping noto'g'ri axir" desangiz, "Sen Abu Jahlsan" deydi. Abu Jahlga kelgan oyat, hadis hammasi sizga misol qiladi. Haliga aytganimdek, ularning shaxsiy fikrlari bor. Va shu shaxsiy fikrlarini haq deb olishgan, uni hech qachon tark qilishmaydi. Va keyin dalil izlashadi. Bir narsani haq deb oladi, keyin ortidan dalil izlaydi. Mana shu haq ekanmanman deb. "Ey, to'xta, sen shaxsiy fikringni qo'y, kel oyat hadis bilan gaplashamiz" desiz, yo'q. Gaplashmaydi. Uzoqdan turib, bekin olgan, kimligi noma'lum, kimda o'qigan, qatta san'at olgan, qaysi ulamolar unga tazkiya bergan. Yo'q. Uzoq yo'q eshitib qolasiz, Misrda u yoq bu yoqda xavorijiyligi bilan mashhur bo'lgan ba'zi odamlarni nomini sotib, "Shu bizga tazkiya bergan" deb yuribdi, shogirdlari shunaqa qilib yuribdi. Aslan xavorijiylikni eng yorqin namunasi. Bugun bir suhbatda ketdi bizga, mana bu hijrat haqida ko'rsatuv qildik, ko'rganlar bo'lsa ko'rgan, ko'rmaganlar bo'lsa bir ko'ringlar. Biz iloji boricha ko'rsatuvlarimizda hech qanday siyosiy maqsad, ijtimoiy maqsadni ko'zlamasdan sof islomning istilohida nima bu? Aytaylik, shuni degan taklifimiz bor edi, mana bo'lyapti hozir. Jihod haqida ham shu gapni gapirdik. Alohida bot ochib qo'ydik. Fikr, mulohazalar bo'lsa tashlanglar. Ilmiy asosda xato bo'lsa aytinglar, to'g'rilaymiz. Bu bizning shaxsiy fikrimiz emas. Hijratni istilohiy ma'nosi nima, lug'aviy ma'nosi nima, qachon u qanday ma'no kasb qiladi, jihod qachon qurollik jihod bo'ladi, qachon u axloqiy jihod bo'ladi, ularni hammasini ta'riflab bot ochib qo'yganmiz. Botga jo'natishibdi o'sha echkini atrofi deganlar, qo'ng'iroqlari, echkiga qo'ng'iroq osib qo'yishadi. U odatda qo'ng'iroq bilan hammani olib borib jarga tashlab yuborib, o'zi sekin qochib qutulib keladigan odam bo'ladi. Ya'ni yo'lovchi shunaqa bo'ladi. Tashlashdi, o'tda sehrgar bilan g'ulom haqida hadis bor. Sahih hadis, o'shani sharhlayapti. Sharhda ma'lum, mashhur usuli, "Sizlar sehrgarsizlar" demoqchi bizni. Televizorga chiqib odamlarni sehrlayapmiz ekan. Ya'ni mutlaq aytyapti-da, to'xta, buni gapini eshitaylik, bu oyat aytyapti, hadis aytyapti, arab lug'atlaridagi istilohlarni aytyapti, gap yo'q. Yo'q. "Sizlar sehrgarsizlar, u g'ulom manman" demoqchi. G'ulom haqqi topgan manman, kim menga ergashsa g'ulom. Haq yo'ldagi biznes. Qolgan hammasi botil. Deb sehrgarni yomonlamoqchi. "Sanlar sehrgarsan" demoqchi. Lekin suhbatni o'rtasiga kelganda nima debdi? "Inna minal bayani lasihron" deganlar payg'ambar alayhissalom. Bayonda sehr bor. Demak, aytayotgan gapingizda sehrlab qo'yishingiz kerak odamlarni. "Biz shunaqa qilib sehrlaymiz odamlarni" debdi. Hatto Rasululloh ham sehrlab qo'yganlar odamlarni. Muboh sehr bu deydi. O'zining botil ekanligiga o'zi tili bilan guvohlik beryapti. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam kimda kim sehrgar desa nima bo'ladi? Kofir bo'ladi. Kufr amal bu. Muboh sehr demoqchiman desa, "Ha, unda nargizani nima deb so'kyapsizlar?" To'g'rimi? U ham shunaqa deyishga haqqi bormi? "Men ham unaqa demoqchi emas edim, ana unga gapiga javob bermoqchi edim" desa oqlasa bo'ladimi uni ham? Bularni usuli bo'yicha oqlasa bo'ladi, lekin biz oqlamaymiz. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni hazillashib bo'lsa ham, misol qilib bo'lsa ham. Farazan siz aytgandek, payg'ambar alayhissalom mana shunaqalar deb haqorat qilishlik bo'lmaydi, kufr amal. Yo'q, qasdan aytmaganim desa, unga keyin usta tavba deyiladi. Uni istitob tavba talab qilinadi unda. Yo'q, qasdan aytdim desa, uni alohida fuqaholarning o'zini uslubi bor, unga kirishmaymiz. Chunki u mahkama ishi, mahkama sulton orqali ijro qilinadi. Tushunyapsizmi? Demak, u qasdan aytganim yo'q. Ana u hayot baxtiyor o'g'li yo'qolib qoldi hozir. Fitnachilarni inasi, oilasi bilan fitnachi shular. Taniymiz, juda yaxshi taniymiz. Akasi o'tirib olgan, psixologik travmasi bor. O'tirib yonda o'tirib gaplashsangiz, kallasi bir joyda turmaydigan odam. Hayotdan zarba yegan, umuman oilasi bilan bo'yniga taxtakach osib olib ko'chalarda hokimiyat oldiga chiqib olib baqir chaqir qilib yuradigan odamlar. Shu oilani fardi, kenja farzandi ekan. Shu nima degan? Asli mavzuni kelib chiqish joyi.
ikki xotinlilikka kim qarshi chiqsa degan, ikki xotinlilikka kim qarshi chiqsa u xotin quli degan. Xotin quli, ikki xotinlilikka qarshi chiqqan xotinlar shallaqa xotinlar degan. Erkakni xotin quli so'tak degan, xotinlar qarshi chiqsa shallaqalar degan. Keyin anov xotin befarosatlik qilib payg'ambar alayhissalotu vassalom mushnaqalami? Chunki Ali'ni Fatima onamizni ustilariga xotin olmoqchi bo'lganlarda Rasululloh qarshi chiqqanlar. Olmaysan deganlar. Qarshi chiqqanlar, to'g'rimi? Ilmiy ma'noda asosi bor-ku, to'g'rimi? O'shatta faqat sizningcha degan jumlani tashab ketgan. Sizningcha deganda edi, gapni to'g'ri ifoda qilgan bo'lardi. Asli, ya'ni bu nima degani? Filologiya yo'nalishi bo'yicha to'g'ri ifoda qilgan bo'lardi. Islom aqidasi bo'yicha noto'g'ri. Baribir sizningcha deb ham Rasulullohni haqorat qilib bo'lmaydi. Haqorat kalimalarini ishlatib bo'lmaydi. Sen aytayotgan uchun sen haqorat qilyapsan desa bo'ladi, lekin. O'tda hayot baxtiyor o'g'li haqorat qilganida Rasulullohni. Asli tagida ma'noda. Hadicha onamizga uylanganlarida payg'ambar alayhi salatu vasallam Hadicha onamiz tirik ekanlar, boshqa ayol olmaganlar. Hadicha onamiz shunaqalarmi deyapti ki, yani. Farosatsizlik qildi, lekin anuni gapidan kelib chiqyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Bu tavba qildim, bo'pti, kechirasizlar, men qasd qilmoqchimasdim, bu shunaqa demoqchi edim dedi. Hayot baxtiyor o'g'li qani? Nimaga chiqib bu musulmon ummatni orasiga fitnani qo'yib, musulmonlarning orasida bunaqa janjallik qilib bekin oldi. Yo'q, profilni bekitib qo'ydi. Alloh taolo ularga kifoya qiladi, yomonlik hech qachon yaxshilik ko'rmaydi. Yomonlik albatta yomonligini bu merang deydi, qaytib kelib o'ziga uradi. Buni hech anaqasi yo'q, shubhamiz yo'q. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda endi shu mashhur ma'lum bo'lgan eng xavorijiylikni takfiriy jamoalarini eng aktiv profillari o'ldirish kerak deyapti. Mashinada borib bosib ketsa ham bo'laveradi deyapti. Pichoq bilan o'ldirish shart emas deyapti. Abdurahmon Shoshi yozyapti shunaqa. Aslan borib o'ldirish shart emas. Bu mavzuni nuqta qilish uchun uning joniga nuqta qo'yish kerak deyapti. Bu nima? Butun islom ummatining nomidan, islom ummatining taqdiriga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan. Xo'p, o'sha zarar edi. U ko'rayotgan zararning orqasidan nima kelib chiqishi mumkin? E'tibor bergan bo'lsangiz, keyin ijtimoiy tarmoqni ko'rganlar biladi. Troll kompaniyalar ishga tushdi keyin. Mavzuni to'xtatmaslikka harakat qilishdi. Nimaga? Bitta ahmoq chiqsa-da, shu jinoyatni ishlasa-da, oqibatda musulmonlar zarar ko'rsa. O'zi musulmonlar zararni ustida o'tiribdi o'zi. To'g'rimi? Endi sekin-sekin ko'ksimizga shamol tegib, bizni ham gapimizni, dardimizni eshitib, asta-asta ba'zi narsalarimizga quloq solib turilgan paytida bu kerak kimgadir, bu o'yin. Mana bularning ahvoli deyish uchun. Deyishdi, ba'zi ishlarni qilishdi, o'sha ish bo'ldi. Xavorijiylikning zarari demoqchiman. Xavorijiylikning zarari. Birinchilardan o'sha hozirgi men aytgan echki ham bu gapni gapirib chiqdi, o'ldirish kerak, qatl qilish kerak, muttafaqun alay. Xo'p, bo'pti, kitoblarda muttafaqun alay, lekin kim ijro qiladi uni? Sulton bo'lish kerak uni, mahkama bo'lish kerak. Sen qilasanmi ijro? Kimga qildirasan? Bular shaxsiy tushunchalarini, shaxsiy manfaatlarini, o'zlarining shaxsiy adovatlarini diniy matnlar bilan liboslantirgan, pardalantirgan odamlar. O'sha buddan chiqib ketgan ana u imom ham shu gapni gapirdi, chiqib olib Turkiyada. U ham shu gapni gapiryapti. Bizki o'ldir demaymiz, lekin Ilhom teatridagi faloncha rejissyorni o'ldirishgan, ssenaristni. Bittasi bari o'ldirib yuborishi mumkin uni deb benzin sepyapti, tutab turgan joyga. O'zi Turkiyaga qochib ketgan. Hech kim quvmasa ham. Nimaga bizni taqdirimiz bilan o'ynashadi ular? Nimaga? O'yin bor. O'zini shaxsiy qornini o'ylab, bizni dinimizni shiorlaridan foydalanib, payg'ambar alayhissalotu vassalomning muhabbatlaridan obro' qozonmoqchi bo'lar. Uyatsizlikmi, uyatsizlik. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning muhabbatlari baqir-chaqir bilan bo'lmaydi. Sunnatga amal qilish bilan bo'ladi. Turkiyada bu ish bo'ldi. Turkiyada azon chaqirdi Gezi parkda. Gezi parkdagi 8-mart kuni odamlar chiqib, ularni o'zini bayrami.
xotinlar bayrami deb nishonlayotganda ozon chaqirganda surnaylarni chalib unga baqir chaqir qilib tashlashdi. Shunda ulamolar nima dedi Turkiyani ulamolar? Turkiyaga qochib borgan o'sha odamga men nechma taklif qilyapman. Xudodan qo'rqlaring, biz O'zbekistonning ichidagi ulamolarimiz bor, ahli ilmlarimiz chaqirdi uni. Bo'ldi, men kechirasizlar dedi. Nima gap bo'lsa bo'ldi, odamlarni bosish kerak, kerak emas. Buni orqasida foyda yo'q. Uni ulamolari, Turkiyaning ulamolari aytayaptiki, azonga qarshi bo'lganlarga raddiya sifatida masjidlarni jamoaga to'ldiraylik deyishyapti. Mana usul, mana shunaqa usulni qo'llaylik deyapti. To'g'rimi? To'g'ri. Ulamolarning tavsiyasimi? Tavsiyasi. Chiroylimi? Chiroyli. Biz payg'ambar alayhissalotu vassalomga bunaqangi behurmatlik qilganlarga qarshi payg'ambar alayhissalotu vassalomning siyratlarini yoyaylik. Fleshmoblarni qilaylik. Salovat uchun Rasulullohning tarixlari haqida ilmiy ishlarni, maqolalarni qilay, to'ldirdi shaylik internetni. Mana payg'ambar alayhissalom muhabbatini qani. Kim Rasulullohga muhabbatli? Baqir chaqir qilib o'ldirish kerak palonchin degan muhabbatli bo'lmaydi. U bilan ochko olyapti, xolos. Amerikada bittasi hamma o'zbeklarni nima dedi? Eng og'ir haqoratdan so'kiyapti. Keyin bularda shunaqa farosat. Ey allachilar deyapti. Allachi deyapti hammada de, o'sha to'xta voy aqlini ishlat deganlarga allachilar deb allachilarni haqorat qilyapti. Bu gapdan nima kelib chiqadi? Onasini ham haqorat qilyapti u. Onasi alla aytgan axir o'shanga. Aytmaganmikan o'shanga? Onasi alla aytmagan bo'lishi mumkin ularni. To'g'ri. Jumlalarni to'g'ri ishlatish kerak. To'g'ri, ya'ni bir odamdan talab qilayotgan narsangizni sizdan ham talab qilinadi. To'g'rimi? Kuch bir xil bo'lish kerak. Ikki tomonga bir xil imkoniyat berish kerak. Ijozning qoidasini bilasizlar-a? Qur'onda ijoz qoidasi bor. Ta'addi deydi Qur'oni Karimning usullaridan biri. Alloh taolo Qur'oni Karimni agar payg'ambar alayhissalotu vassalomga bandamizga biz nozil qilayotganligida shakda bo'lsanglar, sizlar ham fa'tu bisuratin min mithlihi. Xuddi shunisingar bitta sura keltiringlar degan. Mana buni ta'addi deydi, chaqiriq. Ta'addida shartlar bor. Ba'zilar 4 ta, ba'zilar 5 ta deydi, umumiy ma'noda shartlar bor. Birinchisi ta'addi qilinayotgan narsadagi asbob anjomlar sizda ham bo'lish kerak. U nima edi? Qur'oni Karimning nuzulidagi asbob anjomlar nima edi? Harflar edi. Alif lam mim, alif lam ra, ha mim, ta ha, kaf ha ayn, sod. Bu harflar ta'addining bir usuli edi. Mana Muhammad alayhissalomda harflar. Sanlarda ham bor bu harf. Sanlar ham arabiy muallaqoti sab'a bilan maqtanasanlar, she'r yozasanlar, doston yozasanlar. Mana Muhammadni o'zi to'qib oldi deyapsanlarmi? Sallada ham bu harf bor, Muhammadda ham o'sha harf. Marhamat. Fa'tu bi suratin min misli deyapti Alloh taolo. Yo'q, payg'ambar alayhissalotu vassalom o'zlari yakkada harf bo'lib qolganlarda harf bo'lmasdan bu chaqiriq bo'lsa, ta'addi o'zining qonuniga amal qilmagan bo'ladi. Birinchi qonun bu. Ikkinchisi ta'addiga chaqirayotgan tarafga berilgan muddat ikkinchi tomonga ham berilish kerak. Qur'oni Karim 23 yil mobaynida nozil bo'ldi. O'sha 23 yildan qancha o'tib ketdi hozir? Chaqiriq turibdi hali ham. Kofirlarning qo'lida, islomga iymon keltirmagan, Qur'onga iymon keltirmaganlarning qo'lida ham Qur'onga iymon keltirmaganlarning imkoniyatida ham o'sha vaqt, o'sha harf turibdi. Lekin Qur'on yo'q. Uchinchisi o'sha mo'jiza uchun tahaddi qilinayotgan narsa mo'jiza uchun o'rtada bo'lish kerak. Qur'oni Karim. Turibdimi? Turibdi. Ular hali bitta Qur'onni keltira olishgani yo'q. Nafaqat Qur'on, boshqa bir oyatda oyat keltiring degan. Boshqa bir joyda kalima keltiring degan Alloh taolo. Bir qancha tahaddini shartlarini o'rtaga qo'ygan, ikkinchi tomonga berilgan bu imkoniyat. Lekin ular ojiz. To'rtinchi shart qila olmaysizlar degan da'vo bo'lishi kerak. Va illam taf'alu va lan taf'alu. Agar qila olmasanglar, hargiz qila olmaysizlar. Mana tahaddini oxirgi nuqtasi, oxirgi chaqirig'i.
Bu narsa bor. Xo'p, siz bir odamdan bir narsani talab qilyapsizmi? Falonchi haqorat qildi deyapsizmi? Sizni ham jumlalaringizga e'tibor qarab gapirishingiz kerak. Shu Turkiyaga qochib ketgan bola nima deyapti? Mana bu oyatga deyapti. Mana bu oyatga. Tavba surasini misol keltirib, undan uzr talab qildik-ku biz imomlarimiz. Uzr noto'g'ri tushunmovchilik bo'pti. Aslida bunaqa demoqchi emas edim. Degan gapni cho'zmasdan uzr dedi-yu. Desa oyatni keltirib la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum oyatini keltirib bu oyatni Qur'ondan chiqarib tashlaylik deyapti. Ya'ni demoqchiki biz musulmonmiz, insoflimiz, aqlimiz sog'lom, qalbimiz samimiy. Sen to'g'ri demoqchisanki amal qilishimiz kerak shunga degan ma'noni bu usulda tushuntiryapti. Lekin jumlasida Qur'ondan oyatni olib tashlaylik deyapti u ham. Bu yoqqa qo'yayotgan shartiga o'ziga qo'ysak bo'ladimi biz? Yo'q, seni gaping xato gapirib qo'yibman degan gaping uzrga o'tmaydi. Qanaqasiga Qur'ondan oyat olib chiqib tashlaysan sen? Kim haq berdi senga? Kofir bo'lding desak bo'ladimi? Asli bo'lmaydi, lekin ular bo'ladi deyapti. Boshqa odamga ishlatganda bo'lar ekan, o'ziga nisbatan xohlagan paytda majoz, xohlagan paytda istiora, xohlagan paytda xohlagan balog'atni ishlatishlikka haqqi bor ekan. Eyvalloh, haqqingiz bor, tushundik. Lekin boshqa odamga ham haq bering, insof qiling. Tahaddiyni shartlarga amal qiling. Bitta siz emas, haligi o'zi kofirlar, ateistlar ishlab chiqqan kino, bu mana Maysarani ishi degan kino bor. Aytadi-yu, sizlar nima desanglar to'g'ri kelaveradi, shariatga deydi-yu. O'shaqa bo'lmaslik kerak. Xavorijiylik shunaqangi xatarli mavzu. Xavorijiylar o'sha bahsga kelib, ilmiy asosda gaplashib, kelinglar shu gapni oxiriga yetaylik desangiz kelmaydi. Kelganlarning ichida insof qilganlari insofga keladi. Insof qilmaganlari yana davom etaveradi. Hazrat Ali paytlarida Ibn Abbos radhiyallohu anhu ularga borib bahslashganlar 6000 dan 2000 ta tavba qilgan. Tavba qilgan, haqiqatan noto'g'ri. Tarix ulamolarimiz bil ittifoq o'sha xavorijilikka turtki bo'lgan. Sabab bo'lgan narsa nima deganda Qur'oni Karimni hadisi shariflarni to'g'ri tushunmaslik deyishgan, johillik deyishgan. Ular ichida biror ta'lim ilm bo'lmagan. Qorilar bo'lgan, Qur'onni yodlagan, ibodatda Ibn Abbos tan berib o'rganlar. Men bunaqa odamlarni ko'rmaganman deganlar. Masjidga borsalar shu arini g'ong'illashiga o'xshagan Qur'on qiroatini qilib o'tirib odamlar. Peshonalari tuyaning o'sha tizzasini singari qavurib ketgan. Soqollari uzun. Endi ibodatda har kalimasida Allohning zikri, qilayotgan ishida ixlos bor, ya'ni samimiy muhabbat bilan shu haq deb qiladi. Ali karramallohu vajhahuni qatl qilgan, shahid qilgan o'sha Abdurrahmon ibn Muljim savob shun degan, oxirat uchun eng katta umidim shu Alini o'ldirganim degan. O'layotgan paytda ham shunaqa degan. Uni ikkita qo'lini, oyoqlarini kesib olishgan, ko'zini o'yib olishgan. Tilini kesamiz deyishganda, Allohni zikr qiladigan tilimni kesmanglar degan. Oddiy odam emas, ya'ni demoqchi bo'lganim ko'chadagi johil emas u. Ko'chadagi johil deganda hech ibodatdan uzoq qosiq odam emas. Buni xatari shu. Xatarli tomoni shu. Aslida tagini olsangiz, o'sha bugungi kunda musulmonlarni yomonlab Musulmonlarni yomonlab boshlanganda, Alining ishlarini yomonlab, Muoviyaning ishlarini yomonlab, bular xatodagi odamlar deb boshlangan problema. Tanqid qilishimiz kerak bularni deb boshlangan. Maqsad nima bo'lgan? Xavorijilarni o'sha xavorijilar bilan Haruriyada bo'lgan jangda vafot etgan odamning singlisi, adashmasam, yo qizi yo singlisi. Shu Abdurrahmon ibn Muljimga shart qo'ygan. Seni olaman deganda meni akamni yoki otamni o'ldirgan Alini o'ldirsang, keyin tegaman degan. Ulamolar buni isbotlagan. Tagida shaxsiy manfaat bo'lgan. Qorin turgan, ya'ni nafs, shahvat turgan. 3000 dan ochiq pul bergan qizga. Ham puliga kuygan, ham dunyosiga, ham oxiratiga kuygan. Ulamolar hammasi badbaxt deb eslaydi uni.
Alloh taolo uni qabbahahullohu deyishadi. Qabih insonlardan qilsin deb. Aliyni pichoqlagan, Ali radhiyallohu anhuga qilich urgan odam. Xatarlimi? Xatarli. Bizni tilimizda gapirardimi? Bizni tilda gapirardi. Biz o'qiyotgan namozni o'qirmidi? Biz o'qiyotgan namozni o'qirdi. Biz tilovat qilayotgan Qur'on tilovat qilardi. Xatarli tomoni ichimizda edi u. Hozir ham shular shu. Uchinchi davlatdan boshpana olishlik uchun o'zimizni xalqimizni yomonlayapti tashqariga chiqib. BBC ozodlikka intervyu beryapti. Nima farqi bor? Menga aytinglar farqi bo'lsa, men agar shaxsiy qanaqadir fikr bilan noto'g'ri gapirayotgan bo'lsam, to'g'irlang. Bormi shuni kelib bizga isbotlab beradiganlar? Din uchun, xudo uchun qilyapman. Yo'q. Kecha bittasi aytibdi. Ro'molni himoyasida dindorlar turibdi, musulmonlar emas deyapti. Taqsimni ko'ryapsizlarmi? Bu bundan ko'zlangan maqsad faqat biz degan maqsad xolos. Qayerda musulmon odam ro'molga qarshi chiqadi? Qayerda? Diniy idoradan borgan odam ham yo'q, biz qarshi chiqmaymiz dedi. Bu bizning diniy vojibotimiz. Hech kim qarshi chiqmaydi. Lekin bunga ega chiqishlik. Bundan foydalanib, bu bizning ishimiz bu. Sanlar qilmaysanlar buni. Sanlar fosiq musulmonlar sanlar, dindorlar bizmiz deyish o'ta xatarli xavorijilikni bu temir yo'li. Bunga chiqib olgandan keyin orqaga qaytish yo'q. Oldida nima kelsa buzib o'tib ketadi. Oxiri jarlikmi, jarlik ham ketaveradi. Tormiz yo'q bularni. Nimaga ikkiga bo'ladi xalq nimaga? Ixtilof qilmanglar deydi. Vaholanki ixtilofni shular boshlayapti. Hozir musulmonlar, O'zbekistonda musulmonlar bor, 95% dan oshiq va dindorlar bor. U biz. U biz qavs ichida. Ichida deyapti uni. Eshitgan odam shunaqa tushunish kerak unga. Musulmonlar bor 95%, diniga ham alqimaydi ba'zilari. Dindorlar bor, u biz. Xullas din sohasi bizdan so'raladi. Bu ani bu saroy millalari, bular hammasi buyog'i subliminal odamlarga ishora. Keyin unga qarshi o'y noto'g'ri gapiryapsan desiz, siz nimaga ixtilof qilaverasiz deydi. Kim ixtilof qilyapti? Ixtilofni ular boshlaganda, u ixtilof qilmagan, nimaga ikkiga bo'lyapsan musulmonlarni? Dindor musulmon, dinsiz musulmon degan gap mumkin emas. Yo'q, bunaqa narsa yo'q islomda. Bunaqa narsa ateistlar tomonidan aytiladi. Muhofazakorlar, diniga amal qiladigan toifa, diniga amal qilmaydigan toifalar. Ular bo'ladi. Bizda ahli sunna val jamoada iymon ziyoda nuqson bo'lmaydi. Qur'on oyatlaridagi vazadahum vazadathum imana oyatidagi zadathumdan murod iymonning nuri, quvvati. Iymon bir butun javhar bizda. U bo'linmaydi. Agar bitta bo'lakka bo'linsa, ozgina ko'payib, kamaytirib bo'linsa iymon bo'lmaydi. Iymonda nechta farz bor? 6 ta, 7 ta deymiz, ha? 6 ta 2 ga bo'linadi o'zi. Oxiratga o'lgandan keyin qayta tirilish. Kelasi oxiratdagi. Xo'p, shulardan bittasi bo'lmasa iymon bo'ladimi? Iymon nuqsonga uchragan nuqson bo'lgan bo'ladimi shunda? Yo'q-da. Umuman yo'q bo'ladi. Iymon yo'q bo'ladi. Hamma payg'ambarlarga iymon keltiramiz-u, Isoga iymon keltirmaymiz desa nima bo'ladi? Kofir bo'ladi. Bizda iymoni qabul emas uni. Chunki iymoniy silsilada bu rukun bu. Demak, ziyoda nuqson bo'lmasa kanmi? Bo'lmasa ekan. Bizda aqidada Maturidiy aqidasi, Abu Hanifaning aqidalari ham shu. Nimaga? Bu javhar bitta butun javhar deymiz. Ziyoda bo'lishida quvvati, masalan, ba'zi odam o'tirgan joyingizda hozir oxiratga nisbatan iymoningizda quvvat kuchliroq bo'ladi ba'zilarlik. To'g'rimi? Ba'zan esingizdan chiqib qoladi-da, qilayotgan ishingiz oxiratda hisob-kitobi bor degan fikr sizdagi hissiyot biroz zaiflashadi. O'shanda ba'zi jinoyatlar, ba'zi noto'g'ri ishlar qilib qo'yadi odam. O'sha iymoni zaifligidan, nimadir kamligidan emas, iymonning quvvatini, nurini zaifligidan. Demak, ha, mavzuni cho'zib yubordik. Umumiy ma'no shu, xavorijilardan xabardor bo'lishimiz kerak, aqidamizni to'g'ri o'rganishimiz kerak.
faqat bir tomonga urg'u beraveradigan, faqat musulmonlarni 2ga, 3ga, 5ga bo'lib biz asosiy g'amda tashvishda yurgan odamlarimiz deydiganlardan bo'lib qolmasligimiz kerak. Inshaalloh bu ummat doim g'olib holda davom etadi. Buni hech shubhasi yo'q. Faqat uni g'alabasiga xizmat qiladigan ko'proq asosan ahli ilmlar bo'ladi. O'sha maqomga e'tibor beraylik. Savol-javoblarga o'tamiz. Qani? Bismillah. Bismillah, alhamdulillah. Bu hozirgi xavorijlar masalasida Abdulla Zufar gapirib o'tildi va uni yoniga qo'shishadiki, Sodiq Samarqandli yoki Obid Qorivaliy yaqinda bir tadbir bo'lib o'tdi o'zimizda. Ya'ni Abdulla domla ni ham shularni safiga qo'shishdi. Ya'ni yaqinda hukumat doirasida. Buni bu odamni eshitgan odami menda jinoiy javobgarlikka tortiladi degan mavzuda gap bo'lib o'tdi va shu haqida o'zimizda ham bir bolani boshiga shunaqa narsa tushib qoldi. Endi savol shunday iboratki, Abdulla domla masalasida bu odamni nima jihatdan bu doiraga kiritib qo'yishdi? Yaxshi savol, ko'p joyda berishyapti. Buni bir qancha jihatlari bor, sabablari, unsurlari bor. Birinchidan, Abdulla Zufarning xavorij ekanligida ixtilof yo'q. Zavul basoralar haq to'g'risida, ya'ni aql egalari, ilm egalari, biroz ziyoli toifalar tashqarida yurgan bo'lsin, ichkarida yurgan bo'lsin, bular muttafaq bunda, ya'ni hatto uni ustozi sifatida o'zi e'tirof qilgan o'sha Sodiq Samarqandiy ham uning yo'ldan toyganligini o'z lafzi kalimasi bilan gapirgan. Quloq solmayapti bizga degan. Uni xavorij ekanligida, ilmi chuqurmasligida, odamlarni aldab, hattoki o'sha gapini isboti qilaman deb Rasulullohgacha bo'lgan zotni sehrgar deyishgacha bordimi? Bu odam bo'ldi, ketdi, tormizi yo'q bunda. Bunda ittifoq, ixtilof yo'q. Endi Sodiq Samarqandiyni suhbatlarini, faoliyatlarini ichida ham undan eshitib, ta'sirlanib, uning gapidan muammo chiqayotganligi bor. Mazhabsizlik haqidagi matnlarda hanafiyman deb turib, hanafiylarga zid gaplarni gapirishligi, o'zi ahli tarjih bo'lmasdan turib, ahli tarjihning da'vosini qilishligi, ilmiy doiralarda buni isboti bor. Ba'zi suhbatlarimizda aytganmiz, ba'zilar buni xos suhbatlarda ham aytishgan. Muammo bor. Endi Abdulloh domla to'g'risida men o'zim shaxsan ko'p eshitmayman bunaqa boshqa suhbatlarni, lekin o'sha odamlarning suhbatini eshitdik. O'sha sababdan biz falon joyga bormoqchi bo'ldik degan e'tiroflar ko'payib ketganligi haqida men eshitdim. Ya'ni ba'zilar chetga chiqqan suhbatlarni Zufar eshitgan, lekin Zufarni albatta qo'shishyapti o'shalar. Abdulla Zufarni eshitdim, shundoq bo'ldi, bundoq bo'ldi. Abdulla domlani eshitib yurardim, undoq bo'ldi, mundoq bo'ldi degan. Endi unaqa paytda psixologik holat borda odamda. Abdulla domla yaxshi-ku, shuni eshitdim desam balki sal yengilroq bo'lar degan tushuncha ham bo'lishi mumkin. Bu bir. Ikkinchidan, shunaqangi noto'g'ri faoliyatga qo'l urib qo'yganlar ko'proq Abdulla domlani zikr qilyapti. Ya'ni qilingan noto'g'ri qadamlar uchun uni sabab qilishyapti. Endi din borasida mutaxassislar buni tepasida o'tirib aytilgan suhbatlari, masalan, kontekstdan kesib olsangiz, menga bittasi jo'natdi. Abu Qudoma Shomiy degan odamning qissasi bor. Jannat oshiqlari degan anaqa bor. O'shanda o'sha bir yosh go'dakni jihodga chiqqanligi yu o'sha xullas jihod haqidagi ma'lumot. Bu ma'lumot asli sanadi yo'q ma'lumot, tagi yo'q. Bitta Ibn Javziy keltirgan. As-Soffatu Soffa degan kitobi bor u kishini. O'sha kitobda shu matnni keltirgan. Boshqalar buni keltirmagan. Bizi o'zbek tilida nimaga yo'q? Chunki bizi ulamolarimiz shunaqa zaifi ishlatmagan, ya'ni mashhur ulamolarimiz. Hazratni kitoblarida bormikin deb qidirib ko'rdim, yo'q. Nimaga zaif? Sanadi kuchli emas. Bu nima qachon ishlatiladi? O'shunaqangi insonning hissiyotini qo'zg'ash uchun,
Masalan, yurtga, mamlakatga, dinga, millatga düşman hücum qilib kelgan paytida odamlarga shahidlik, jihad ta'riflari bunaqa paytlarda kerak albatta, bu narsani ishlatish mumkin. Lekin shuni o'zini olib biz mana shuni eshitib Shomga bordik, deyapti. Endi bu bizni hozirgi holatdagi voqealikdagi tushunchalarimiz. Lekin masalan, davlatni ichki va tashqi xavfsizligiga mas'ul bo'lgan odamlar bor. Ularni o'zlarini usullari, ular o'qigan, ularni o'rgatgan strategiyalari bor. Bu strategiyalarimiz bilmaymiz. Nima asosda qanday bo'lishini. Bizdan din sohasida, aqida tushuncha borasida kimdir so'rasa, Abdulloh Zufar Xavorij deymiz, ya'ni masalan siz so'rayapsiz, siz talabasiz, ertaga shuni eshitib, mana shu fikriga ergashsam nima bo'ladi desam, men aytamanki, Xavoriju, ertaga buning orqasidan mana bu kelib chiqadi. Buni orqasidan mana bu va buni orqasidan siz o'zingizni musulmon birodaringizni o'ldirib, savob umid qilib olasiz. Shunaqa deya olaman va bu gapni gapirganimdan keyin isbotlab bera olaman ham. Isbotlab bera olmasam gapirmayman buni. Mendan Abdulloh domlani so'rashdi, ko'p marta so'rashyapti. Men u odammi, ahli ilm deb bilaman. Uning gaplari, so'zlaridan fiqhi bo'lsin, aqidaviy bo'lsin, muammo kelib chiqqanligi yo'q hozirgacha. Masalan, Sodiq Samarqandning suhbatdan kelib chiqqan muammo bor. Uni haligi mazhablar masalasida necha marta raddiya qildik, "Voy, qamaylar shu ishi" dedik. Sizlar tarjih ahli emassizlar. Sizlar mana bu oyat bundan ko'ra ma'noliroq, mana bu hadis bundan ko'ra quvvatliroq deydigan kuchda emassizlar. Farazan shunaqa kuchli bo'lganinglarda ham butun boshli millat amal qilib turgan marjuh bo'lsa-da dalili bo'lgan amalni gapirmanglar. Marjuhga katta ummat amal qilib turgan bo'lsa, u o'sha ummatningcha rojih hisoblanadi. Boshqa odam u kelib, hozir bittasi bot ochib olib, Hambali mazhabini fiqhini dastur o'tyapti ekan. Yarhamukalloh. O'zbeklarga o'shani eshitayotgan chetda yurgan odam O'zbekistonga kelsa nima bo'ladi? Problema bo'ladimi? Bo'ladi. Problema bo'lishligi Hanafi Hambali mazhabining xato degan gap keltirib chiqarmaydi. Bu xalq ichida voqealikka tushmaydi. Birinchidan u dars davom ettira olmaydi. Ikkinchidan uning fiqhi bilan bizning fiqhimiz o'rtasida usulda farqlar bor. O'zbekcha gapirib boshqa joyga o'tirib olib ummatni ichida bu yoqqa kela olmaydi. Nimaga bu ummatni ichidagi odamlarning kallasini aytayapti? Mahmud Usmon, Mahmud Abdulmo'min degani bor. Hizbiylikni da'vatini boshidan qilib kelyotgandi, gap so'zlardan bilardi buni. Men necha marta ogohlantirdim, boshida sen hizbiysan, hizbiylikka da'vo qilyapsan. Unaqa hamiliyonlik qilmagin, tavba qilgin. Dedik, oxiri bo'yniga oldi, ha hizbiydim dedi. Qolganlar uni ahli ilmki undoq-undoq deb yuruvdi. Mutlaq musulmon ummatiga zarar beradigan odamlar. 98-yilmikin bir kunda 3000 ta odam qamalgan, 3000 ta. Siz bizdek yoshdagi yigitlar o'sha hizbiyni hissiyot bilan qilgan da'vat orqasidan qamalgan. Hammaga bir kunda buyruq kelgan Iordaniyadan, faksda. Bugun davlat organlarining hammasiga varaqa tarqatasanlar. Qamalamiz-ku desa, Xudo yo'lida jihod bu. Payg'ambar alayhisalom qiynalganlar. Bunaqa mavzularda o'sha chetdan turib ummatning ichidagi eng yorqin yulduz yigitlarni qurbon qilishlik uchun ishlab chiqilgan strategiya. Qurbon bo'ldi ular 10 yil, 15, 18 yil deb qamaldi. Keraymidi shu? Ular shu joyda o'tirib, millat uchun sekin asta-asta o'zining kasb hunari bilan atrofiga ta'sir qilganda edi. Diniga amal qilib, qo'lidan kelgancha sharoitiga qarab qilganda edi. Bunaqa inqirozga ketmasdik balki. Buni xohlashadi. Demak, o'sha mavzu, sizga bergan savolingizdagi gap shu. Ba'zan muammoni chiqarayotgan o'sha nomdagi odamlar gapidan muammo chiqyapti. Ba'zan muammoga tushganlar oddiy ahli ilmlarni sotyapti. Endi qonun doirasi buni tahlil qilish kerak. Meni ham o'ylantirgan gap. Misol uchun deylik, men inglizni yoki Marksni Kapitalni o'qisam, ateist lik bilan ayblanishim noto'g'ri. U to'g'ri.
o'zi jinoyat anaqa surishtiruvlarida axborotdan kelib chiqqan natijaga qarash qaraladi o'zi aslida. Jinoyatga tashabbus qilish bor. Jinoyatga tashabbus qildi-yu zarar yetkazilmadi. U bor. Yoki jinoyatchilikka aloqador mavzuni o'qidi-yu tashabbus qilmadi. U aloqada. Bular hammasi o'sha strukturani o'zini ishi. Biz bilmaymiz uni. Qanaqa malakalaydi? Qanaqa unga huquq beradi? Ularni ishi. Shuning uchun bizda voqelikda hozir shundoq ekan. Biz ko'rsatuvimizda o'sha ba'zi odamlarni ham surat rasmini qo'yamiz deyishdi. Biz iltimos qildik, kerak emas. Chunki mana shunaqa holat, biz samimiy xolis bo'lishimiz kerak. Abdulloh Buxoriy degani o'tib ketdi. Mutlaq xavorijiylarni faloni edi u ham. U ham oldin fikr shakllantirib olib, bunga dalil uchun Qur'on qidirib o'tiradigan bola edi. To'ppa to'g'ri, buni bo'lmaydi, ishni bo'lmaydi. Eshitishga eshitsangiz bo'ladi, masalan, men eshitsam deyman o'zim. Xatosini, nuqsonini, botil tomonini odamlarga tushuntirish uchun mana bu joyda xato qilyapti bu. Falon ulamolarni kofir deyapti. Buning dalili mana deyapti. Noto'g'ri bu dalil. Bu dalilning asli ma'nosi maninga boradi deyish uchun gap yo'q. Lekin oddiy musulmon yaxshi ibodatini qilib, fikriy ma'noda tushuncha olaman degan odamga xatarli u. Uni eshitib ta'sirlanib, u hissiyotga ta'sir qiladi ular. Aqliga emas. Ta'sir qilib, ertaga qurol olib, o'sha Suriyadan, Turkiyadan Suriyaga 200 lab odamni chiqarishgan. Shuni suhbatini eshittirib. Hozir bu bo'layotgan hodisalar. Suhbat eshitadi, Rossiyada ishlab yuribdi. Deydi, men xudo uchun yordam berishimga Turkiyaga boradi. Ularga uchraydi, ularda o'zini odamlari bor, chegaradan olib borib Suriyaga o'tkazib yuboradi. Har bittasiga kelishadi. Jinoyatmi jinoyat? Natija nima bo'ldi? Qatl bo'ldi, odam o'ldirishyapti. Mana bu xatarli. Hozir videoda yana bitta narsa tushunilyaptiki, ya'ni Abdulloh domlalarni hozirgi paytda siyosat miqyosida ta'qiblab qo'yilganligiga xavorijlarning ham qaysidir ma'noda hissasi bor. Ha, shuni aytmoqchiman. Demak, u Abdulloh Buxoriy haqida gap yo'q. Abu Zufar Abdulloh Zufar haqida u o'sha xavorijiylarning echkisi. Men bugundan keyin shunaqa deb nomlayapman uni. Odamlarni qo'ng'iroq chaqirib olib borib, jarga tashab yuboradi, o'zi qichqirib o'tiraveradi bir chekkaga kirib olib. E'tibor bergan bo'lsanglar, bu yerda eshitganlar bo'lsa kerak, 3 ta yoki 4 ta masalada men bilan bahs qildi u. Bahsda odamlarni aldaganini ochiq oydin isbotlab berdik. Ochiq oydin. Omini jahri aytish masalasi. Abu Hanifa xato qilgan dedi u. To'g'rimi? Abu Hanifa xato qilgan dedi. Men aytdimki, Abu Hanifa xato qilgan deyish uchun uni isbotlash kerak oldin. Aytish oson. Lekin isbotlash kerak. Shuncha sahih hadislar turibdi Omin Jahri aytishga dedi. Men aytdimki, birorta sahih hadis yo'q dedim. Buxoriyda biror dona Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan sahih hadis yo'q dedim. Bu bir savol javobda o'tib ketdi bu gap. Keyin unga alohida ular suhbat qildi. 40 minutlikmi, 35 minutlikmi? Chiqib, mana yolg'on gapiryapti. Buxoriyda hadis turibdi-yu. Buxoriyda. Ato ibn Abi Rabohdan u kishi aytdilarki, Omini Jahri aytilardi, masjidlar larzaga kelardi degan hadis turibdi-yu. Mana ko'rdinglarmi buni yolg'onchiligini? Deb endi u yog'iga meni Abu Jahldan olib, u yog'i Abu Lahabgacha olib keldi. Keyin men alohida suhbat qildim. Imom Buxoriyda bunday hadis yo'q. Imom Buxoriyning hadislarining nomi nima? Al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar fi umuri Rasulillah sallallohu alayhi va sallam va ayyamihi. Shunaqa edi? O'tta Musnad deyapti Buxoriy. Sahih Buxoriyning shartlariga ko'ra Payg'ambar alayhi salatu vasallamga sanada yetib borgan hadislar Rasulullohning hadisi deyiladi aslida. Men aytayotgandagi musnad hadis, sahih hadis deganda Rasulullohdan hadis yo'q sarohatan. Buni men aytmaganman, ulamolar aytgan. Ominning jahri aytilishi to'g'risida sahih hadis yo'q sanad jihatidan. Ominni jahri aytish kerak degan sarohatan lafz bo'lsa, u sanadida ishkol bo'ladi.
sanadi sahihlarida lafz ochiq emas. Ominni ayt deyiladi xolos. Mana bundan keyin ular mavzuni o'zgartirib endi boshqa yoqqa ketishdi. Ya'ni isbot ilmiy isbotmi bu? İlmiy isbot. Buxoriyda 3 dona hadis kelgan. 3 dona. 2 dona hadis kelgan. Abu Hurayradan u ham. İmam Buxoriy shunaqangi qobiliyatli zot bo'lganlarki, o'zlarini fiqhlari bo'lgan. İmam Buxoriyning o'zlarini fiqhlari bor. O'zlarini fiqhlarini isbotlash uchun 2 ta hadis keltirganlar. Bittasi qachon imom vala dolin desa orqadagilar amin desin. Malaikalar bilan kim amin to'g'ri kelsa Alloh taolo ijobat qiladi, mag'firat qiladi degan gap. Birinchi hadis shuni keltirgan. Mana bu hadisda sarohatan matn yo'q aminni jahriy aytishga. Balki ma'noda maxfiy aytishga dalolat bor. Qanaqa dalolat desa vala dolindan keyin aytinglar. İmamı aminidan keyin deyilmayapti. Vala dolindan keyin aytinglar degani aminni eshitibmas, vala dolinni eshitib amin deyiladi. Degan raddiya bor. Bu raddiyani Buxoriy bilgan. Shuning uchun ikkinchi hadisda qachonki imom amin desa, sizlar ham amin deyinglar keltirgan. İkkala hadis ham bor-da, Buxoriyning kuchini ko'ryapsizmi? U bilgan raddiyani. Raddiyaga mana hadisga nima deysan degan. Vaholanki Buxoriyning shohlarlaridan Ibn Hajar Asqaloniy aytadilarki, ikkinchi hadis majoz degan. İkinci hadisdagi imom qachon amin desa, ha? İza ammanal imam, qachon imom amin desa, fa aminu, sizlar ham amin denglar degani, iza aradal imam at-ta'mina degani degan. Qachonki imom vala dolindan keyin aminni maqsad qilsa, amin aytiladi-yu, o'shani aytishga kirishsa, sizlar ham amin denglar degani. Bunga misol Qur'oni Karimda bor. İza qumtum ila solati fagsilu wujuhakum. Qachonki namozga turishni iroda qilsanglar, iza qumtum deyapti Alloh taolo. Tursanglar deyapti. Ma'nosi nima? İza arattum iqomata solati aslida. Namozni qoyim qilishlikni maqsad qilsanglar degan. Va bu yerda majoz degan. Haqiqatni ifoda qilmaydi degan. Mana shunaqa qilib endi isbotladik bu paytda. Sizlarga ilmiy doiradagi odamlar bo'lganim uchun sal to'xtalayapman. Isbotladik, bunga javob yo'q. Javob bera olmaydi chunki unaqa emas. Atrofidagi aldayotgan odamlar kifoya unga. U murid yig'yapti faqat o'ziga. Odamlar ko'p ergassa bo'ldi. Yolg'on gapirib qo'ydim men yoki o'zim bilmagan, tushunmagan saviyaga aralashib qo'ydim degan tan olish yo'q. Ilmiy asosda botil ekanligi aniq uni. Bu bitta kichkina mavzuni aytyapmiz. Bundan nima kelib chiqyapti? Abu Hanifa xato degandan keyin bundan nima kutish mumkin? Atrofidagi har qanaqaga olimni pechka deydi u. Abu Hanifani so'kib tashladimi san kimsan demoqchi u. Tushunyapsizmi? Menga ergashasan demoqchi. Bu xatarlimi? Xatarli. Ertaga qurol ko'tar deyishligidan kim to'sadi bularni? Hech kim to'sa olmaydi. U muammo emas. Abu Saloh hozirgi kunda qurol ko'tarib yurgan odam, Katibatul Buxoriyni amirlaridan, o'shalarning ichidagi odamlardan. Siyosiy maqsadda chegaralarda qaysi davlatlarga xizmat qilib yurgan odamlar. Ular ham faqat kelinglar bizga jihod qilamiz deydi, o'zini urush poligoniga chaqiradi. Natija yomon. Xuddi shun singari. Endi Abdulloh Buxoriy haqida haligi gap. Biz natijasini uning suhbatlaridan masalan men ko'rmaganman. Menga kelgan muammo, problemalar ichida bunaqa gap yo'q. Lekin qo'lga tushib mana shunaqa jinoyatlarni Zufarga aldangan, unga aldangan, bunga aldangan kelib Abdulloh domlani ham eshitganman deyapti. Nima bo'lyapti? Qora otli bo'lyapti, yomon otli bo'lyapti. Lekin umid qilamiz, inshaalloh bu haqida yana bir o'rganishlar bo'lsa kerak. Shaxsan mendan hali aytyapman, so'ralsa shu gapni gapiryapman, mana sizlarga ham aytyapman, jonli muloqotda ham hamma joyda aytyapman. U odamlar rasmiy imom axir. Qo'shni davlatning rasmiy imomi. Qo'shni davlatning rasmiy imomini biz terrorist desak, misol uchun yoki jinoyatchi desak, bu ma'noda diplomatik aloqalarga ham to'g'ri kelmaydi. Mening fikrim bu. Mening fikrimni kimdir olish olmasligi u ala uchinchi mavzu. Lekin mendagi vaziyat shu. Yana boshida aytganimdek, menda senzura yo'q ekan. Ashqa gapirib qo'yaman. Keyin natijasi inshaalloh yaxshilikka bo'lsin. Sog'lom, sof, samimiy so'z gap bu, ya'ni. Nima savol yana? Zeriktirib qo'ydimmi yoki? Savol bo'lsa
veringlar. Biz Nargizadan boshlab Abdulladan bilan chiqdik. O'sha xavorijiylarning yana bitta gaplardan biri bizni Dorul Kufr deyapti. Bizni diyorlarni Dorul Kufr deyapti. Kofirlar davlati.